عدوان كما دولة ثلاثة كريديت دون بيرو كيلو شارع حكومة حركة خوب ترات سنت شرعي حكومة نصور يتكن بوزيز ربا بوزي حرام اقتصادی استرکتوراس انسوریت کم بوسیز، اونو باعث نمیگنش کرده. اگر پولگه پول بوسه، با حرام ولاده. پولگه مال بوسه، نسیه قیمت که ساتش بوسه، جایز بوده ولاده. یعنی اولان اساسی دولت اساسی مقصدش شو نسیه خرید قیمت که سات ولاده. من اورگنش کرده اونا. بر بر خواب هم مثلا، آن کده مثلا کریدیت دیده، کریدیت از اجنبی لغت. لغت‌ده کارز دیگر. لیکن کریدیتی ایچیده لیزینگ سیستم‌لر بار. یوکی آنکه نمادیده لیگوتالیک کارزلا امتیاز نه کارزلر بار. اولار هم مثلا حالات شرایطی که خراب کم از گرده. عمومی قاعده شو. اگر پول بیرسه پول استیگه یا نه پول آلا دیگر بوسه عمومی. لیکن مال بیرسه از 10 سوم نکرده سانه، 15 شیلده 20 سوم که بیاره سانه نرفه. از 10 سوم حاضر. سیزگه بولو بیارم از 20 شیلده او 20 سوم که بیاره سانه دیسه، اوند نسیه سالدا بلاد. جایش. چون چه بونگو شگان سوال‌لر آنکه مس. سوال از توش نیست مسته، آنکلیگیو. چون چون جواب آنکش کاور می‌یم. جواب نه هر بیتنه نرسان از گه علاوه خوده. ورگانی پینه ای چکره. عمومی قاعده بار، عمومی قاعده کل قرض جر نفعن فهو ریبا. هر کنده قرض استیج فایده کردترسه ربا بلادم. شرعی قاعده سو شو. این حضرت هم یتود نه مکه. یعنی دیدی دیگه اند آخر خود دوارشون من فایل وصله من یعنی دیدی. خیت خیت بی وصله مکه لذیش محال وصله من. کجی ده واش نه بی وقتی. سوزی یه گوشت فایزی شد. فایزی دارم. یا او فایز میشم. او حساب لگنده فایز دن حساب لیابد نه. مثلاً ماشین نرخ 10 میسون، 10 میلیون مثلاً چه؟ نخت که 10 میلیون بیاریم آلی. یا پیو. یا مگه بریلگه سکن سکن تولای من دیسه شو 10 میلیک نرخ نه، اون 3 میلیک بیارم من مسکنیت. ماشین نرخو. سعی 10 میلیون دلار پول بیاریم. اوتس فایز آی ما ای تولید استن دمید. اوز فایز حرام مس، ربا حرام. چون یه اسم بزده ربانو نامانو فایز دی واقع مس. اوز بیزنس ده فایز خسابل نداره مثلا. یک کلمه شیری گشت داره. الیک فایز سه، الیک فایز مس. دیسه او فایز گپش لوراده. لیکن ربا حرام. ربا نمی دیسه. ربا پول استیگ پول آلش. ربا. وتو نگری ماشین آن وقت باش گونیم بیرون وقتی یکی نمی آوردی خرخ خساب ریزن زد وتو سپاز یک خساب ریزن یلی گیر داد باش یکی نمی یلی وتو سپاز داد اشکال بود آن دمی داد بود من چیزی یک بیرون سی یکی نمی چیزی یک خساب بود باطل بود من بری سیزگه پول نخ خساب نمی آبدی ده ماشین نخ خساب لیابدی از اصل پول نخ خساب لیابدی ماشین نخ خساب لیابدی من اونا سیزه من برنش یک 8000 بوده، دیگه 20000 میگه. 20000 نه بر 20000 بوده، از 10000 بوده، 16000 خواهد. 16000 35 35 کیلو پایین کرده. کی کیچیلیک؟ اب اون 20000 35 خواهد. یا من دان درس است. سعی کن درس دیم تو رو آدم داد. چون بر نظر کی می‌یابد؟ مثلاً دیگه بین عربلر دا بات دیدی. از البته دیگه گفته برو. البته عربچه دیگه نوزی. کیسیش دیگه نه. البته کلیش کرده، یعنی کیسش کرده. مثلاً دیگه خاطر نخت که 30 میلیون دلار ماشین ایست. سعی کردیم که نخت که آلا میم من. یارم ده 10 میلیون دلار پولم بار. آلا دن 10 میلیون بیارم من. بریلگی یا که 2 میلیون تبیر دیاب سیز. ایت یابدی که بریلگی 30 فایز دن 6 میلیون کوشیده دی. یکی 10 میلیون 6 میلیون. یعنی ماشینانه فایده سو. سعی که فایده سی مزه. ماشینانه نرخانه فایده سی. نه سعی که سات کردی چون. چونکی آنقدر شریعت تا قایده بار. این من زمان خیستتون من سمن با این لی زمانی خیستتون من سمنی دیگه قایده با زمانده نرخ خیستسی با نخت 10 مین یخشمه سیزگه نسیه 12 مین یخشمه دیسه نخت 10 مین یخشی دیدی کبچیلی نسیه 12 مین دن نخت 10 مین یخشی دیدی شون اچون اوشه نسیه قلیتگنه اچون 20 مینه 26 مینگه خساب لیابده 20 مین نرخ نه ماشنه نه سیزگه 20 مین دلار بیرم ایچه حرام او
sizga mashinaning 20 minglik narxini 26 mingga hisoblayapti. Endi 32 ming qoldi. Endi o'sha haligi bat dedi-ku, albattaga. O'shani konkret kesib olish kerak. 1 yilgami? 2 yilgami? 1 yil bo'lsa, 1 yildan oshib ketsa yana qo'shiladi desa ro'y bo'ladi. 1 yildan oshib ketsa qo'shilmasligi kerak-da. Yilga 30%, 2 yilga bergansiz, bo'ldi 2 yilga 60% bo'ladi. 12%. 12 ming berasiz ustiga. Qaysinga rozi bo'lsangiz, o'sha joyda haq to'xtatish kerak. 2 yilga olsangiz 12% ga olasiz. 2 yilga olsangiz 12%. Misol uchun-da, 12 mingga olasiz. 2 yilga olsangiz, o'sha joyda kesasiz. Endi 3 yilga o'tib ketsa, yana 30% qo'shaman deya olmaysiz. 3 yilga olsangiz, o'sha kuni 90% ga olasiz, misol uchun. O'sha zahoti kesish kerak. Bayni kesib, lafzni kesib, yozuv chizuv qilinadi. Bunda yana yozuv chizuv qilishi shartlari bekorga aytilmagan. Masalan deylik, o'z iqtisodiy strukturani hammasida bor. Bu shariatdan olgan. Shariat nima deydi? 20% hisoblaylik, oson ko'rinadi. 10 ming dollarlik narsaga sizga 12 ming dollarga sotdi 1 yilga. Shunda oyiga 2 ming dollar qo'shilyapti. To'g'rimi? Oyiga 2 ming dollar qo'shilyapti, foyda qo'shilyapti. Asl narxi 10 ming edi sizga. Siz 1 yil, 1 oy berdingiz, 2 oy berdingiz, 3 oy berdingiz, haligi 2 ming dollardan 200, 400, 600 berdingiz. Foyda bilan berdingiz 3 oyga. Endi to'la olmay qoldingiz. Nima qiladi desa, qolganini naqd oladi. Lekin naqd olgan paytida yuqoridagi foydani olmaydi. Ana 1400 dollar qolgan foydani olmaydi. Chunki hali siz nasiyani to'la olmayapsiz-da. Nasiyaga qo'yilgan foydani to'lamaydi. Bu sal nozikroq masala. Siz to'g'ri savol beryapsiz. Buni ahli ilm oldida yozuv-chizuv qilib, shartnomalarni ko'rib qilish kerak uni. Buni shariatda anaqa deydi. Nasiya savdo deydi. Nasiya savdoni o'ziga xos shart-sharoitlari bor. Ularni o'rtaga keltirib, keyin qilish kerak. Shunda to'g'ri bo'ladi. Juda ko'p janjal nima uchun o'sha mashinalar bozordan chiqyapti? Shariatga amal qilmagan uchun. Eng katta to'polam o'sha yerda hozir. Nechta balla bechoralar boshi balodan chiqib o'tdi. Boshlanishiga mash bo'lib birinchi oyiga to'laydi, keyin yo'q ketdi. Keyin mana mashinani misol uchun arendaga, ya'ni ijaraga beryapti. Berganda o'sha berayotgan shaxsni o'zining nomida yoki o'sha o'ziniga tegishli bo'lgan odamning nomida qolyapti mashina. Hani endi ehtiyotini qo'yatdi, olib qochib ketdi. Endi to'g'ri, boshqa yo'li yo'q. Shu lekin undan baribir mashina emas, pul qarz bo'linadi, to'g'rimi? Olganda pul qarz bo'libdi. Ertaga pulini to'lamasa mashinani olib qo'yibdi, ya'ni o'zi mulkini olib qo'yibdi. Narga olgan pullarini misol uchun kuyda deyapti. Yoki qaytarib bermayapti. Bundan o'sha tutayotgan yo'l harom bo'ladimi? Yo, hamma kuyda demayapti. Ba'zilar aytayapti, arenda hisobida pul olib qolaman deyapti, qolganini qaytaryapti. Buni so'rayotganlar bor. O'shanda ham yoki arenda hisobida olib qolmaydi. Nima qiladi aslida? Mashina u nasiyaga olganniki. U sizdan pul qarz. Faqat mashinani siz dokumentini garovda ushlab turibsiz. Mashinani o'zini emas, garovda ushlab turilgan narsani meni bo'lmaydi aslida. O'shaning uchun siz dokumentni o'zini garovda ushlab turibsiz. Mashinani pulini to'la olmaganligi uchun siz bozorga chiqib sotishingiz kerak. O'zingizni haqqingizni olishingiz kerak. Qolgan pulini unga berib yuborish kerak. Yetmay qolsa, masalan, o'zini ko'zini oldida uni mashinasida billob chiqib sotasiz. Qolgan pulni olasiz. Qarz havolani o'rtada kelishib olasiz keyin. Mashina qilyapti ko'pchilik. Bay bilan shart bitta bo'lishi kerak emas-ku, bitta bo'lsa fasod. Yo'q, bayda ikkita shart bo'lmaslik kerak. Bay ichida. Bay ichida ikkita shart bo'lmaslik kerak. Bu ham qoida. Avval baylashadi, keyin shartlashadimi? Yo'q, bay qilayotganda ikkita shart qo'yib bo'lmaydi. Masalan, aytsak-ki, sigirni narxi 1 so'm, arqonini narxi 1000 so'm. Arqon bilan qo'shib olishing shart deb bo'lmaydi. Sigirni o'zini sotish kerak, arqonni o'zini sotish kerak. Ikkitasini bitta qo'yib bo'lmaydi. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي